Tak, unda do'stlar, mana shu valnada butun diqqatingizni shu yerga qarating. Keling endi salomlashib olaylik. Barchaga Tailanddan iliqqina 80% namlik bilan, yomg'irlari yu bulutlari bilan salom. Bugun bizni Tailand shunday kutib oldi. No shunga qaramasdan kayfiyat zo'r bo'ldi, tadbir ham bomba bo'ldi. Yomg'ir ozgina yog'di, ozgina nam tortdik, lekin hech kim qochib ketgani yo'q. Orada bir jala quydi, panaga qochdik, keyin yana yomg'ir tindi. Vabshe bugun ajoyib uchrashuv bo'ldi. Xullas kalom, dengizni bo'yidagi iqlimga xos ob-havo bo'ldi. Do'stlar, sizlarga nimaiki desam, hozir nimaiki ko'rsatsam ham, gapirsam ham bu kamlik qiladi. Va sizga o'zimni kayfiyatimni hech ham bera olmayman. Hozir meni atrofimda bu yerga Tailandga kelgan master va undan yuqorilar o'tirishibdi. Biz bu tadbirda Max Masters'a naq 9 kishi qatnashyapmiz O'zbekistondan. Hozir men ularni oralaridan bir nechtalariga so'z bermoqchiman. Davayte bir chekkadan boshlaymiz. Hozir men so'zni Nilufarxon Isayevaga beraman. Nilufar opa, ovolasiz oldingizga. Assalomu alaykum. Xayrli kech azizlar, yaxshimisizlar? Qani edi hozir yonimizda bo'lib qolsanglar, shunaqangi chiroyli joydamizda, xullas. Do'stlar, bilasizmi, har doim sayohatga kelganda shunday joylarga loyiqsiz, juda ham shartlari oson degan fikr xayolimdan o'tadi. Sababi bu shartlar qo'yilganda bizda ham shunaqa hissiyot bo'ladi. Qila olamizmikan, eplolarmikanmiz degan. Lekin harakat boshlaganingizda siz o'sha narsani vizualizatsiya qilsangiz, ya'ni kuchli xohlasangiz, buni bir pasta o'tkazib tashlaysiz. Sababi do'stlar, mahsulotlarimiz juda ham ko'p, juda ham kerakli mahsulotlar. Va agar birlashib shu ishni qilamizsiz, albatta uddalaysiz do'stlar. Hozir ustoz aytganlardan haqiqatdan tabiat juda ham chiroyli. Biz bu yerga hozir O'zbekistondan 7 kishi bo'lib keldik do'stlar. Aslida bundan ham ko'proq kelishga loyiqmiz. Va hozir qo'yilayotgan aksiya do'stlar juda ham oson. Bor yo'g'i S2 bo'lib piramida bilasizmi? Biz Maldivga borganda oppoq qumlarni ko'rganimizda boshqa dunyoga tushib qolgan bo'lgandik. Lekin piramidaga aksiya tufayli biz komandamiz bilan borganmiz. Xuddi o'sha Maldivni ko'rdik do'stlar. Shunaqa sharoitlari chiroyli qilingan, shunaqangi O'zbekistondagi Shvetsariyada borasiz do'stlar. Ana endi Dubayga keladigan bo'lsak, Dubay bu mening ham orzuyim do'stlar. Lekin sizlar bilan ko'pchilik bo'lib borishdi, gashdi boshqacha do'stlar. Shuning uchun hammalaringizga omad tilayman. Hozir berilayotgan aksiyadan unumli foydalaning. Hozir diqqat bilan yozib oling. Keyin nimadir savollaringiz bo'lsa, albatta aloqaga chiqing. Sizlarni yaxshi ko'raman. Bayti omad. Salom. Salom azizlar. По-моему, свет телекмас маримча. Мне надо свет. Кайфиятлар қанақа? Бізге ало. Мамча, дүниені ең чиройлы жойлардан бірде отырып, ең фақатлы инсонлар билан биргеликте отырып, kayfiyatni alo bo'lmasligini o'zi ilojisi yo'q. Lekin sizga bir savol. Nima deb o'ylaysiz? Biz tug'ilganimizda yoki maktabda bitirganimizda xuddi mana shunaqa kunlar bizni boshimizga kelishini biz bilarmidik? Yoki bu ishni boshlaganimizda bizda shubha bo'lmagan deb o'ylaysizmi? Yoki onani qorinda tushganda biz professional sitsivik bo'lib tug'ilganmizmi? Yo'q. Bizda balkim sizdan ham ko'proq qiyinchiliklar, to'sqinliklar, shubhalar va qo'rquvlar bo'lgan. Va qarangki, azizlar, siz bu hayotda nimadir yaxshi ishlar, qanaqadir yaxshi amallar qilgandirsizki, sizni Allohning o'zi osonlik bilan hayotingizni o'zgartirish uchun imkoniyatni berdi. Ishoning menga, osonlik bilan.
Zinhor va zinhor biz o'tgan qiyinchiliklardan o'tishingizni umuman hech kimga tilamayman. Lekin balkim bu bizni yutug'imiz bo'lgandir. Chunki aynan mana shu qiyinchiliklar bizni kuchli insonga aylantirdi. Va mevasini azizlar biz ko'ryapmiz. Mevasi bu dünyanın en zor, en çirovli joylarini ko'rish. Chiroyli tarzda mazza qilib daromad topish, dam olish, xohlagan insoningiz bilan biznes qurish va hokazo. Men bu haqda ko'p o'zi bir alohida mavzu bu haqda sizga gapirib o'tirmayman. Bu narsa qanchalik zo'r ekanligini o'zingiz ham bilasiz. Lekin har xil bog'bon bora, mevani kim yeydi? Oxirgacha ekkan daraxtidan voz kechmay, ekkan daraxtiga parvarish qilib qaytmagan inson. Balkin biz o'sha qiyinchiliklar va sinovlardan qaytmaganimiz uchun. Balkin bizim maqsadimiz, bizi xohishlarimiz hamma narsadan ustun bo'lgani uchundir. Shuning uchun biz hozir mana shunday sharoitlarda mana shunaqa hayot ko'rayotgandirmiz. Sizlar azizlar, har biringiz mana shu ne'matlarni olishga loyiqsiz. Nega men bunda ishonchim komil? Chunki agar siz loyiq bo'lmaganingizda, siz hozir shu gaplarni eshitmagan bo'lardingiz. Har biringiz loyiqsiz. Dunyoning eng ajoyib ne'matlarini nafaqat o'zingiz, yaqinlaringiz, do'stlaringiz yor birodarlaringiz bilan va eng yaqin komandangizdagi liderlaringiz bilan olishingizni juda qattiq xohlaymiz. Biz hozir ma'lumki Phuketda, ya'ni Phuket o'zi Tailandni eng chiroyli orollardan biri. Tailandda juda ko'plab orollar ko'pligi, eng qimmat, eng nufuzli otellar joylashgan orol bu aynan Phuket. Phuketni plajlari toza, suvlari toza, tabiati juda-juda qaralgan. Xullas, azizlar, Tailandni o'tgan yili kelganimda sevib qolganimdan, bugun bu mana yana va yana albatta kelaman degan joy. Ko'zingiz qamashadigan darajada chiroyli. Yashil rangni xili shunchalik ko'p ekan, men bilmasdim. Yashil va yashil deb o'yladim. Lekin u bu o'simliklarning xil-xillari, bu moviy dengizni, bu osmonni shunaqangi chiroyli joyda, shunaqangi qimmat otelda kompaniya tadbir o'tkazdiki va bu tadbirda rasman men sochlarim, itlarim tikka turdi. Shunaqangi ajoyib bo'ldi. Shunaqangi xursandchilik, shunaqangi plasma har tadbirga kirgan inson bu yerda faqat masterlar yig'ilgan. Sizni tanisa va tanimasa-da kelib quchoqlashib ko'rishib, "Molodets, qanday zo'r, necha kishi bo'lib keldinglar, qayerdansizlar?" deb so'rashadi. Chunki hammamiz Greenway oilasimiz. Tailand tabassum qiluvchilar davlati deyishadi. Strana ulubik deyishadi. Bu yerda har bir insonning yuzida faqat tabassum ko'rasiz. Hammani. Va kelganimdan beri faqat kulib yuribman. Kayfiyatim juda zo'r. Va men bu kayfiyatni aslo yo'qotgim kelmaydi. Bugun siz azizlar sizni hayotingizni tubdan o'zgartiradigan imkoniyatni eshitasiz. Siz eshitgansiz, lekin iltimos sizdan butun ongingiz, butun vujudingiz, butun qalbingiz bilan eshiting. Kimdir uchun bu oddiy qanaqadir sayohat, borsam-da bormasam-da o'zimni pulimga borarman dersiz. Yo'q, siz adashasiz. Balkin bugun siz eshitadigan o'sha imkoniyat sizni hayotingizni balki emas, aniq 100% o'zgartiradi. Chunki bu imkoniyat bitta faqat gap sayohatda emas-ku, buni orqasidan siz juda katta va qudratli komanda qurish imkoniyatiga egasiz. Bu tadbirni, bu aksiyani promotion orqasidan siz o'zligingizni
tanıyorsunuz. Kimliginizi bilirsiniz. Ve kançalık güçlü insan ekenliginizi siz düşünüp olasınız. Rus tili de vızıf deyişadı. Özünüzge vızıf. Özünüzge çakırı okuyun. Men kimman? Men kanaka hayotka loyiqman. Ve şu hayot uchun nimalarga qodirman deb so'rang. Bilaman hamma bormaydi. Tanlanganlar boradi. Siz o'sha tanlangan insonmisiz? Yoki tomoshabinmisiz? Bu qarorni faqat o'zingiz qilasiz. Qaroringizni qat'iyatlik bilan va bu dunyoda eng katta kurashga tayyorlangan jangchiday ishting. Chunki bugun sizni hayotingizni o'zgartiradigan, sizni yorqin kelajakka olib boradigan kun. Ishoning menga azizlar. Bu haqiqat. Hammangizni yaxshi ko'raman. Va har biringizga omad tilayman. Har biringizni qalbingizda to'g'rida turgan har bir orzuingizga, maqsadingizga erishishingizni chin dildan ishonaman sizga. Agar siz o'zingizga ishonmasangiz, men sizga ishonaman. Chunki bu dunyoda tasodiflar yo'q. Siz bugungi uchrashuvda tasodifan o'tirganingiz yo'q. Sizda albatta hamma narsa o'xshaydi. Salomat bo'lganingizlar. Assalomu alaykum. Shay qolasiz. Salom. Assalomu alaykum, hurmatli. Hurmatli. Hozir aytaman sizlarga kim deb. Hurmatli keyingi Max Masterga tayyor bo'lgan Grand Paradise ga tayyor bo'lgan. Balaro gapiray. Eshitilyaptimi meni ovoz? Birinchi marotaba boshlaganingi ustozlarni davrasida o'tirganimga hayajonlayapman. Hayajonlanyapman. O'zi ko'p gapiraman odatda. Lekin bugun nimagadir ozgina hayajon bor. Hojat jiddamni ichiga tushib ketdi. Baram-balam. Assalomu alaykum. Hurmatli va maqsadi aniq bo'lgan bugungi Max Masterga kelolmagan hurmatli bo'lajak masterlar va bo'lgan masterlar. Shunaqangi bir men oramizdachi shu masterlarda ko'p bo'lishini xohlagan bo'lardim-da, hozir o'ylab o'tirishingiz mumkin. Hozir meni gapiryapti-da shu Xazirova deb-a. Aynan sizni gapiryapman. Chunki men ana endi juda katta ustozlarda keyin menga gap ham qolmagan bo'lsa kerak. Aynan bugungi tadbir haqida qisqacha sizga o'z taassurotlarimni ulashmoqchiman. Bilasizmi, bugun shunaqangi bir a'lo darajadagi kayfiyatda biz Kuala Lumpurdan bu joyga yetib keldik. Biz u yerda 2 kun shunaqangi zo'r dam oldik. Bu har bir dam olish mana shu ustozlarimizdagi programmani biz uchun ham ishlab ham dam olish bilan birgalikda bizni kayfiyatimiz a'lo bo'lgani uchun katta-katta rejalar tuzishga vaqtimiz bo'ldi. Qanaqa vaqtimiz bo'ldi? Masalan, biz endi qaytganimizdan keyin Duracell batareyka mana hamma organimiz tayida bor endi. Stejim baland. Tayyor turinglar bizi komandalarimiz, chunki biz endi to'xtamaymiz. Manovi hozir mana nechta odam 150 tagaga yaqin bo'lgan inson qatnashyapti ekan. Bundan juda uyalib ketdim men. Mana shu son 1000 ta, 5000 ta bo'lishiga harakat qilishimiz kerak, chunki har bir master o'zini komandasidan nafaqat 5 ta, 6 ta, 5000 ta, 6000 ta odamni ta'minlay oladigan darajada motivatsiyasi kuchli bo'lishi kerak ekan deb o'tiribman-da. Bugungi tadbirda GM'larni ichida вообще bir ko'tarinki kayfiyatda, o'zi Tailandda hamma kulib yurarkan, men ham kulib yurishga harakat qilyapman. Shunaqangi настроение и
Men aytardim qachonlardir mana oppoq kiyimda balda qatnash menga ham nasib qilarmikin deb-chi shunaqangi bir niyat qilib yozib qo'yuvdim. 2024-yil noyabr oyi deb yozib qo'ygandim akan. Qarang, yozganim uchun men bitta oy oldin mana shu joyga yetib kelibman. I dress code bo'lsa-yu, oq aytilsa debman. Qarang, bu narsani xayolimga ham kelmagan. Dress code aytilgan kelgan kuningiz oq kiyimda yoki bejvi yoki mana shunaqangi qaymorang ivory ranglarda demak dress code bilan kirish aytilgandida. Keyin men kiyimlarni sortirovka qilayotganimda men o'zimni juda ham ko'p kiyimlarim oppoq bo'lgani uchun o'zimga podbirat qildimda kiyimlarni. Shunaqangi Ali tashvish, shirin tashvish har birizda bo'lishini xohlaymanda. I qaytishda izumrudni bilan oq yana. Xuddi shunaqangi Max Masterda tugashda yana dress code e'lon qilinganda hamma ko'rsangiz, nimada duty free'da yash anaqa izumrudni nimalar olib yuribdi-da, mana liderlar. Hammasi почти bir 70% aeroportda odamlari Greenway insonlaridan iboratdi. Tailandga kelishda Grand Masterlar bir hafta, ikki hafta farzandlari bilan birgalikda mana shu joyda dam olyapti ekan. Qarang, bir hafta, ikki hafta oldin kelib olishgan. Yoki qaysidir ustozlar mana bu Max Masterdan keyin yana bir hafta mana shu joyda dam oladi yoki Kuala Lumpurda mana shunaqangi sayohatini davom ettirish rejasi bilan ekan. O'yling, siz mexanizmni boshladingiz, richak aylanib yotibdi va sizni qurgan mana shu biznesingizdagi rejali ishlashingiz siz dam olganingizda ham komanda bu ishda davom etadi. U deganim har biringiz boshqaruvchi bo'lishda уже qo'lingizga olishingiz kerak. Nima uchun? Chunki siz avval nima ish qilayotganligingizni his qilganingizdan keyin keyin sizni orqangizdan insonlar ergashishni boshlaydi. Siz hozir o'zingiz o'ylaydigan bo'lsangiz, siz faqat 50 PV haqida gapirasiz. Lekin komandani sayohatiga, misol uchun men o'zim 2 ta shogird olib keldim, lekin bu narsani nima uchun 20 ta olib kelmadim degan menda rejam bor. Tushunyapsizmi? Keyingi Max Masterga men hozir 20 ta insonni familiya ismini realni o'ylab aytayapman-da. Masalan, men 2000 ta odam olib kelaman keyingi Max Masterga deya olmayman, chunki men realni reja bilan 20 ta insonni Max Masterga olib kelish uchun reja tuzishim kerak. Va uni ichida qaysi biringiz maqsadli bo'lsangiz, mana shu inson meni oldimga kelib aytish kerak. Munojatmo, keyingi Max Masterga ash rejani ichiga men 6-chi odamman, 20-chi odamman yoki 15-chi odamman deb aytishingiz kerak. Chunki siz xohlasangiz birgalikda bu ishni bajarishimiz mumkin. Endi ana shu partiyada manovi nima deydi? Max Masterda birinchi o'sha nimasida bilasizmi nima bo'ldi? Hamma komandalarchi rasmga tushyapti-da. Aynan biz rasmga tushsak-chi qayerdan yugurib kelish hamma vitse-prezidentlarchi xuddi biz vitse prezidentni yonimizga kelib yugurib kelib rasmga tushib yuborsa bo'ladi. Menchi shunaqangi faxrlanib ketdim. Ishoning, mana shu narsa sezildimi ustozlar sizlarga? Ishonasizlar. Mana Svetlana Semyonova boru, mana shu qizchi, mana shu odamchi, mana shu lider vitse prezidentmi? Nima direktor a ular? Mana o'sha generalni direktorchi 18 yoshda qayerdan uchib keldi bilmayman. Ishoning, anovi nima kompaniyani prezidenti Leonid Margunov, yana yonidagi ayol kim? Inna Zabrodina yugurib keldi, yana ayolimi uni? Ha, ayolimidi. Ha, ayoli bu yerda mana Shohjahon Sherdilov ustoz, bu yerda Sharofat Umidjonovna ustoz, Jim, Nodira Rashidzoda, i yana boshqa kimdir tushomay qoldi. Mana shu joydachi bilasizmi, mana shu fotochi super foto bo'ladi-da. Ishoning, biz bekardan bekar bu yerga tushmadik-da. Mana shuni ichida albatta siz ham bo'lishingiz kerak. Xudo xolasa keyingi Max Masterda bunaqangi hali foto zonalarni ko'rsangiz, rasmga tushmaslikni ilojisi yo'q.
umuman ilojisi yo'q. Alinda qosib qo'yibdi, orzu qilardim mana bu nima bitta katta qalin daraxtga, konechno, tushib ketmaysan. Qalin qilib qilgandir, men o'tirishga qo'rqdim, muqaddas sakling va vashay o'tirishga qo'rqmadi. Keyin bunday o'tirib oldi dedim, de kachelik ekan dedim, de qilib anaqa ekan. Ashuni men hali nimada ko'rdim? Nima edi? Ana reelslarda ko'rdim-da. Ashunaqada hech ham o'tirib ko'rmadim. Malayziyaga million marta borgan bo'lsam ham undan qanaqa narsasi yo'q edi. Shunaqangi nima deydi? Skaska rostdan ham haqiqiy ertaknoma uchrashuv Maks Master bo'lyapti. Bu yerdagi Meridian degan gostinitsadamiz. 2-chi qavatdan bizga javob berdi. Nimaga endi 20-chi qavatdan bemadi ekan desak, o'zi 6 qavatli ekan. Shuning uchun 2-chi qavatida hamma narsa как это кафтин ustida turgandek, basinda basen, sal narroda shunaqangi ovoz qo'yibdi. Ana dengiz ovozi keladi odamlar. Shunaqangi bir maza qilasan-da, prem nomerda o'zida ham shu ovoz sizichi uxlatmaydi-da, shunaqangi maza qilasan. Buchi miyesi tozalaydi. Ana anaqa tarakanlar yuradigan yursa, misol uchun miyesda. Ana shularni kish-kish qilib haydab tashetdi, keyin biznesgacha fokusingiz bittada qarab qolib ketib olishingiz ham mumkin. Lekin mana shu Maks Masterlarda har biriga kelmaganingizga albatta men keyingi safar kelishingiz uchun motivatsiya qilyapti deb o'ylamang. Reja tutsangiz albatta kelasiz. Motivatsiya 1 sekundlik hali ustozlarimiz aytgandek. Lekin reja tutsangiz albatta bizning safimizda bo'lasiz xudo xolasa. Inshaalloh keyingi safar har birimiz mana shu O'zbekistonni ravnaqi uchun, har bir oilasidagi insonlarni uyiga daromadini ko'proq olib kirishi uchun biz har bir oilaga kirishga tayyormiz. Chunki biz ularni mana shu bizning eko mahsulotlarimizni iste'molchisi bo'lishga majburlaymiz. Boshqa ilojisi yo'q. Majburlaydigan Maks Masterlardan Maks Master sayohatlardan meni chiyoz gapim ali boshlanishda tugashi oson bo'lib ketadi. Vaqt tugabdi ekan menga. Xullas men sizlar bilan rosa ko'p gaplashishim mumkin. Lekin sizlarga kerakligini berish uchun 3 narsa aytmoqchiman. Birinchisi, sayohatdan hech qachon qolmang, chunki bitta sayohat 10 kitobda o'qigan bilan barobar. Ikkinchisi, o'zingiz kelmang, shogirdlaringiz bilan keling, chunki ularni motivatsiyasi siz uchun juda muhim. Даже мотивация emas, rejasi juda muhim. Uchinchisi, ustozlar qayerga borsa, etagini makka mushoring, etagi kalta bo'lib ketsa ham, shuning uchun makka mushaganingizdan keyin o'sha okruženiyaga moslashib ketaverasiz. Men haligi o'qituvchiligimda qarang, 2004-yilda o'qituvchiligimda 100 dollarni ko'rmaganman. Ishoninglar, mana men sizlarga chisto serdechno hamma narsani priznanya qilyapman. Priznavat qilyapman. 100 dollar qanaqaligini ko'rmaganman. Inekin menga mana shu MLM sohasida bitta inson aytdiki, oyiga 1000 dollar olishni xohlaysanmi degan. Voy, 100 dollarda hali ko'rmagan buni qanday 1000 dollar olishim mumkin deganman. Ishoning, men oyiga bundanda qangi 100 dollarlarda nechta topishni boshladim, faqat ishonganimdan keyin. Albatta siz ham bu mana shu rejalaringiz orqali agar ahd qilsangiz, bugun qaror qabul qilsangiz, albatta siz ham mana shunaqangi o'zingizni maqsadingizdagi hayotda yashashingiz mumkin. Men aytamanda kichkinaligimda o'g'limga hech qachon erta aytib bermaganmanda, pritchalar aytib berganman, lekin mana shu haligi o'zim o'rganishim uchun o'g'limdan foydalanib aytib berganmanda, lekin shunaqangi niyat qilganmanki, o'g'limga ertak aytib bermagan bo'lsam ham, ertakdek hayotni men unga albatta hadya etaman deganman. Rostdan ham bizning farzandlarimiz, rostdan ham bizning oilamiz mana shunaqangi ertaklarda yashaydigan insonlar bo'lishini tilayman. Har biringizga, har biringizning maqsadingiz aniq bo'lsa, albatta erishasiz. Ustoz 3 marta bunday qildi. Endi o'shunaqa qilgandan keyin rahmat, sog' bo'linglar. Keyin yana kuzatinglar bizni. Sog' bo'linglar. Sog' qoling. Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim. Bo'lajak millionerlar, ongi ochiq, qalbi tozalarim deb aytaman. Mening biznesim, mening mehnatim, mening mehrim va mening natijam. Mana shu 4 ta so'zni eslab qolishingizni so'ragan bo'lardim.
Nimaga deganda, siz mana shu biznesni tanladingizmi? Bu mening biznesim. Demak, bu har biringizga aytadigan gapingiz. Mening mehnatim. Qachonki siz mehnat qilsangiz, mehnat orqali mehringiz paydo bo'ladi shu biznesga. Mehnat orqali muhabbat, muhabbat orqali natija keladi. Va bu biznes sizni hayotingizni faqat va faqat sizni qaror qabul qilishingiz, mehnatingiz va mehringiz orqali katta yutuqlarga olib chiqishi mumkin. Mani ustozlarim aytgan, mehr mehnat. Mehr mehnat bilan sharofatxon va har doim mana shu narsani va har doim o'zimga aytaman, mehr mehnat bilan. Oilada ham farzand tarbiyasida ham, er-xotin munosabatida ham har bir narsada albatta mehnat bo'lsa, uni zamirida mehr paydo bo'ladi va bu mehr sizga natijani yaratadi. Mana shunaqa zo'r natijalar bo'lishi uchun sizda ikkita narsa. Birinchisi ikkita tug'ilgan kuningiz bor. Birinchisi haqiqatdan ham onadan tug'ilgan kuningiz va ikkinchisi biznesda qaror qabul qilgan kuningiz. Siz hozir bu biznesda bo'lishingiz mumkin, lekin qaror qabul qilmagan bo'lsangiz natija qilaman deb, bu sizni hali bu biznesda natija qilishingiz uchun asos emas. Siz qaror qabul qilgan kuningiz bu biznesda tug'ildingiz. Siz bir yil oldin yozilgan bo'lishingiz mumkin, 4 oy oldin hamkor bo'lgan bo'lishingiz mumkin, lekin sizni tug'ilish haqiqiy biznesdagi yaralish kuningiz, bu sizni qaror qabul qilgan kuningiz. Sherzodbek, Anvarjon, Iqbol opa, men qaror qabul qildim. Mana shu biznesda eng katta natijalarga erishaman. Chunki bu biznes mandan boshlanadi deyish kerak. Har bitta hamkor. Ustozimiz Shohjahon Narzullayevich har doim shu gapni aytardilar. Bu biznes sizdan boshlanadi. Kabinetingizni ochsangiz, kimni ism familiyasini ko'rasiz? O'zingizni. Sponsoringizni emas, o'zingizni kabinetingizni ochganda o'zingizni ism familiyangiz, insolingiz turadi. Demak, bu biznes sizdan boshlanadi. Bu biznesni siz yuqoriga olib chiqishingiz mumkin. Faqat va faqat siz. Qaysidir hamkoringiz emas, qaysidir sponsoringiz emas, applyingiz emas, siz, aynan siz. Bu uchun sizni qaror qabul qilishingiz juda ham muhim. Davronbek, men Greenway'ni birinchi raqamli qilaman. Sponsoring ketsa ham san ketma. Hamkoring ketsa ham san ketma. Shunda natija bo'ladi. Paymati, bu juda ham chuqur fraza. Va so'zim oxirida shuni aytib o'tmoqchiman. Eng kuchli siz uchun qurol vazifasini bajaradigan yagona instrument bor. Har doim, har narsada sizni taqdiringizni belgilaydigan formulani aytaman. Taqdir qanday yaraladi u? Maqsad deymiz, orzu deymiz. Bular hammasi bir tomon. Muhimi sizda paydo bo'ladigan o'sha ongingizdagi fikrlar. Bu fikrlar, ya'ni pozitiv bo'lsagina pozitiv so'zlar yaraladi. Pozitiv so'zlar bizni hayotimizni tarziga aylanishni boshlaydi. Bu hayot tarzi bizni odatlarimiz, doimiy odatlar bizni fe'l atvorimizga aylanadi va fe'l atvor har doim oilada ham, biznesda ham har doimgidek sizni taqdiringizni belgilaydi. Shuning uchun do'stlar, fe'l atvoringizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, taqdiringizni yaxshi tomonga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, maqsad, orzu qilishdan oldin fikrlaringizni to'g'rilashdan boshlang. Nima uchun bu biznesni tanladingiz? Nima uchun bu biznes sizga kerak? Mana shu narsa eng muhim. Mana shu narsa juda ham muhim. Qaror qabul qiling. Nimaga bu biznesga keldingiz? Va qaror qabul qiling. Bu biznesda keldimmi? Albatta natija qilaman. Bu biznes mandan boshlanadi. Mening biznesim, mening mehnatim, mening mehrim va mening natijam. Sog' bo'ling. Так. Да, менге лампаны айтып койбер, шаршап. Bu liderlarga mikrofonni berib qo'yib, mikrofonni olishim qiyin bo'lib ketdi. Ayb kelib yurmaysizlar. Ilhom jonli kanalga kirib, rasmiy ta'lim, onlayn ta'limotimizni yarim soatga surib qo'ygin. Oldinda eng muhim mavzu turibdi. Do'stlar, hozir sizlar bilan uchrashishimizga bo'lgan asosiy sabab, asosiy maqsad haqida gaplashmoqchiman. Hozir endi butun vujudingizni, butun diqqatingizni iltimos endi menga qarating va men sizga hozir
yozib chizib beradigan ekranga qarating. Men hozir sizdan oldin rus zabon hamkorlarimiz bilan uchrashdim. Ularga hozir men ajoyib bir plan reja berdim. Mana shu plan rejaga asosan xudo xolasa ularda ajoyib bir natija bo'lishlari uchun sizga ham xuddi shuni bermoqchiman. Lekin undan oldin hozir sizlarga aksiyani e'lon qilmoqchiman o'zim. Bu aksiya haqida sizlar xabarlar bor, bilasiz. Lekin men o'zim hozir sizlarga bu aksiyani shaxsan o'zim tushuntirib bermoqchiman. Bu aksiyani master va undan yuqori kvalifikatsiyalar dagi liderlar tomonidan e'lon qilindi. Men ham bu aksiyada qatnashyapman, ya'ni qarashyapman. Sizni muvaffaqiyatingiz uchun e'lon qilinayotgan aksiya. Hali Greenway tarixida даже hattoki Bevor One tarixida ham bunaqa aksiya bo'lmagan. Bilasizmi? Shunga o'xshash aksiyalar bo'lgan, lekin bundan kichkinalari bo'lgan. Mana biz yaqinda Ilhom rasmlarini demonstratsiya qilib tursang yaxshi bo'lardi. Mana biz bu oy, shu yil, то есть may oyida biz Dubayga Sharq ertagi degan sayohatni amalga oshirdik. Mana hozir siz ekranda rasmlarni ko'ryapsiz, tez-tez o'tib turaversan Ilhom. Men gapirib turaman. Mana shu aksiyani aniqrog'i bu o'zi Bevron davrida ishlaganimizdagi kumushlar uchun uyushtirilgan aksiya edi Dubay. Ammo biz Greenway bilan birlashganimiz uchun bu bir necha marta surilib, keyin mayiga ko'chdi mana shu yilda mayiga. Biz surilgandan foydalanib, keyin biz lotereya o'ynadik va mana shu lotereyada omadi chopgan inson, mana kimdir odamlar hamkorlar 500 PV'ga LO qilishdi-da va lotereyada qatnashdi. Omadi chopgan insonga berdik. Tadbir paytida lotereya o'ynaldi, ularga sovg'a qildik. Ya'ni yuzlab, minglab insonlarning ichidan bir kishi, ikki kishi buni yutib oldi. Va liderlarimiz tomonidan aksiya e'lon qilingan edi. Mana shu aksiyani bajarganlar Dubayni olishdi. Va bu shartlar juda ham qiyin edi, juda ham oylar davomida bajariladigan shart edi. Va mana shuni evaziga mana hamdaqangi siz hozir mana rasmda ko'rib turgan sayohatni bizni hamkorlarimiz qo'lga kiritdi. Ichida yangi hamkorlarimiz ham bor, asosan bu kumush hamkorlar. Lekin bilasizmi, mana hozir e'lon qilingan aksiya mana o'sha bir hafta bo'ldi e'lon qilinganiga, afishalari chiqdi rus tilida, o'zbek tilida, buni o'qigan bo'lishingiz kerak. Hali bunaqa aksiya e'lon qilinmagan. Aynan mana shu aksiya do'stlar, o'ylaymanki bunaqa yengil aksiya boshqa e'lon qilinmaydi. Va mana shunis oxirgisi bo'ladi. Shuning uchun bundan foydalanib qolishingiz kerak va bu yerda eng zo'r tomoni shundaki, bu aksiyani shartini kimki bajarsa, hamma bu sovg'ani qo'lga kiritadi. Shuning uchun hozir men sizga mana ko'p e'tibor bering, mana rasmlarda ko'ryapsiz, biz hattoki yaxtalarda sayohat qilganmiz, cho'llarga, safari sayohatlariga borganmiz. Juda ham ajoyib. Sizga bu rasmlarni tomosha qilishingiz uchun videolari bilan mana ko'ryapsiz, mana videolari ham bor. Hozir endi bunga vaqt saflamaymiz. Hozir uchrashuvimizdan keyin sizga mana shu rasm va videolar yuklangan kanalni sizga yuboramiz, kirib keyin ko'rib olasiz hamkorlarimizni rasm va videolarini maza qilganmiz bu yerda. Endi hozir men sizga Telegramda e'lon qilingan aksiyani sizga o'qib, sizga buni men o'zim sharhlab tushuntirib bermoqchiman. E'lon qilingan aksiyaga e'tibor bering. Biz u yerda mana bugun kecha va bugun tushdi shartlari e'lon qilindi. Mana bugungi tushganini men sizga o'qib beraman i sizga sразу sharhlab beraman. Qarang. Demak, qishki ta'til bu piramidada bo'ladigan liderlar bilan bo'ladigan safar 3 kun, 2 kun, 2 kun, 2 kecha, 3 kun bilan iborat. Bu aksiya kimlarga e'lon qilinyapti? E'tibor bering. Bu yerda 2 ta guruh bor. E'tibor bering. Hammasi aniq va londa qilib yozilgan. Bu yerga bir savolga ham ehtiyoj yo'q. Hojat yo'q. Lekin men baribir tushuntirib beraman, misollar yordamida sizga tushuntiraman. Qarang. Birinchi guruh yangi hamkorlar va
shu yilning, ya'ni 2024-yilni avgust va sentyabr oylarida hech qanday kvalifikatsiyaga ega bo'lmagan hamkorlar. Bu nima degani? Deylik, shunday bizning hamkorimiz bor, deylik, u lider yoki S1 yoki S2 yoki S3 bo'lgan avval. Misol, may oyida, iyun oyida yoki iyul oyida, balki bu yilda boshida yoki o'tgan yili. Ammo mana bu avgust va sentyabrda u insonni u hamkorimizni kvalifikatsiyasi yo'q edi. U ham shu guruhga kiradi degan. Tushundingiz? Bo'ldi, savolga bu yerda uzr hojat yo'q. Va qanaqa shart bajarish kerak? 200 PV shaxsiy hajm bajarish kerak. 3 ta yangi hamkor taklif qilish kerak va S2 kvalifikatsiyasini bajarish kerak. Endi mana bu 200 PV nima degani? Bu bitta magic pack. Daje bitta magic pack ko'proq ham. Da, u ko'proq. Da, ya'ni ham mahsulotlarga bo'lib olsangiz, bu juda ham arzimas abiyom. Endi qarang. Keyingi shartda, keyingi guruh bu, keyingi guruh. Keyingi guruh e'tibor bering, 2024-yil avgust va sentyabr, ya'ni inobatga olinyapti. Oylarda S1 va S2 kvalifikatsiyasi, ya'ni malakasiga ega bo'lgan hamkorlar uchun. E'tibor bering. Bu hamkorlar nima qilyapti? 300 PV LO qilish kerak, shaxsiy hajm 4 ta shaxsiy hamkor taklif qilish kerak va S3 bajarish kerak. Tamam. Demak, mana bu qishki ta'tilni qo'lga kiritadi. Ajoyib-a? Zo'ra? Vot. Ana endi Dubayga kelamiz, qarang. Dubayga, ya'ni nafaqat Dubay, bu yerda bu biz buni Sharq ertagi deb nomlaganmiz. Bu yerda Abu Dabi va Dubay, ya'ni 7 kunlik sayohat, yo'l kirasi, yeb ichari hammasi zaftirligi bilan. Demak, qarang. Sharq ertagi Abu Dabi Dubay sayohatiga ikkita guruh hamkorlar qatnasha oladi. Birinchi guruh bu kim ekan? Yana qarang, yangi hamkorlar va yoki 2024-yil, mana shu yil avgust va sentyabr oylarida S va undan yuqori kvalifikatsiyasiga ega bo'lmagan hamkorlar. Bu nima degani ekan? Demak, bu yangi hamkorlar eski hamkor bo'lsa-da, avgust va sentyabr oyida berdim boyaga misolimdagi gapi, S va undan yuqori bo'lmagan. Misol, avval S bo'lgan, misol, o may oylarida, lekin aynan avgust va sentyabr oyida S va undan yuqori bo'lmagan hamkorlar mana shu guruhga kirar ekan. Tushundingiz-a? Ularda shart qanaqa ekan? 5 ta shaxsiy yangi hamkor 50 PV bo'lish kerak. 500 shaxsiy hajm bajarish kerak va lider kvalifikatsiyasini bajarishi shart. Tamam. Dubay cho'ntagingizda 100%. Ya'ni bu lotereya emas. Ya'ni shu shartni bajarasiz va keyin lotereyada qatnashasiz emas. Oldin shunaqa bo'lardi. Bo'ldi, shu shartni bajardingiz, tamam, qo'lga kiritdingiz. Qizil pasportingizni tayyorlab qo'ying. Ikkinchi guruh. Ikkinchi guruh bu kim? Yana e'tibor bering, shu yilni avgust va sentyabr oylarida lider va undan yuqori kvalifikatsiyasiga ega bo'lganlar nima bajarishlari kerak? 5 ta eski va 5 ta yangi hamkorini 50 PV'dan aktivatsiya qilishlari va master kvalifikatsiyasini bajarsalar, tamom. Yoki e'tibor bering, yoki 5 ta eski va 5 ta yangi hamkorni aktiv qilib, 1000 shaxsiy hajm bajarib va S2 kvalifikatsiyasiga ega bo'lgan 3 ta tarmoq tayyorlasalar bo'ladi. Tamom. E'tibor bering. Aksiyani qanchalar yengil ekaniga e'tibor bering. Ana endi nima olish, bu yerda nima olasiz, etakdali, men bu haqda hozir gapirayman. Vaqtimiz juda kam qoldi, chunki hozir taqdimotdan boshlashimiz kerak. Men sizga hozir, do'stlar, ajoyib bir reja tushuntirmoqchiman. Ajoyib bir reja ko'rsatmoqchiman. Men bu rejani hozirgina rus zabon hamkorlarimizga chizib tushuntirib berdim. Tak, men demonstratsiya ekrana qilaman hozir sizga va ekranimda o'sha sizga planni ko'rsataman. Demak, translirovать. Ekranim ko'rinyaptimi, do'stlar? Iltimos reaksiya bildiring.
Ko'rinyapti-da? Отлично. Qarashing, qarang. Mana endi men planni 3 ga bo'lib qo'yibman. E'tibor bering, plan 1. Plan 1. Plan 1 da nima ekan? Qarang, mana bu siz. Mana bu siz. Siz hozir shunchaki mana shu ikkita parallelni bir vaqtda e'lon qilingan aksiyadan foydalanib nima qilishingiz kerak? 4 ta tog'ga, ya'ni qishki ta'tilga yanvar oyida biz bilan boradigan hamkorlarni tanlab oling va ularni S2 bo'lishlariga yordam bering. Tamam. Ya'ni S2 degani bu har birlari 1500 PV dan bajaradi degani. Tamam. Siz kim bo'lasiz? Sizda qarang, 6000 PV lik L bo'lasiz. Demek 6000 PV lik L sizda nima bo'lyapti, e'tibor bering? Plan 1 ekan bu. Demek lider kvalifikatsiyasi bo'ldingiz, plus travel bonusga ega bo'ldingiz. Agar siz yangi hamkor bo'lsangiz, tezkor L bo'lyapsizda 2000 UE, 2000 UE qancha? 14 millionmi? 14 million, 14 million qo'shimcha daromadni qo'lga kiritayapsiz. 1000 dollarlik chekingiz bo'lyapti. Va Dubai sayohatini qo'lga kiritayapsiz. Ya'ni L bo'lganingiz uchun. Ajoyib. Faqat bu yerda bir narsani aytib qo'yish kerak, ya'ni siz oktyabr oyida L ni ochasiz, noyabr oyida yopasiz, dekabrda biz Dubaiga ketamiz. Ajoyib. Vot. Bu plan 1 mana qarang. Endi men shuni yonidan endi plan 2 ni ko'rsatyapman sizga. Plan 2 ga e'tibor bering. Mana bu plan 2, mana bu. Plan 2 bu siz. Siz komandangizda 4 ta S2 emas, 4 ta L kvalifikatsiyasini bajaradigan hamkorni tanlang. Toping emas, tanlang. Kimni siz lider qilmoqchisiz? Va mana bu 4 ta lideringiz mana bu plan 1 ni bajarsa tamam. Ya'ni mana shu plan 1 ni bajarishiga unga yordam bering. Tamam. Ajoyib. O'shanda siz nimani qo'lga kiritayapsiz, e'tibor bering. Ya'ni 4 ta liderizga plan 1 ni yordam bajarishga yordam berdingiz, siz master bo'ldingiz. Agar siz yangi hamkor bo'lsangiz va 5 oy bo'lmagan bo'lsa hamkor bo'lganingizga, ya'ni 8 oymidi, biz masterga 8 oyida. 8 oyida. Vot, tezkor master bo'lasiz. Bu degani 4000 UE, bu 28 million so'm qo'shimcha daromad olasiz. Oylik daromadingiz 2500 dollardan 3500 dollarga o'rtasida bo'ladi. Dubayni olasiz bepul, avtobonus va Max Masters'ga sizga yo'l ochiladi va Leaders Camp'ga, ya'ni sayohatlarga yo'l ochiladi sizga. Ajoyib-a? Ana endi e'tibor bering. Yo'q, men aktdan foydalanaman, men maksimum foydalanaman deganlarga plan 3. Plan 3 do'stlar, bu sizga GM bo'lish ne beradi. Nima degani bu? Demek siz komandangizda do'stlar 4 ta mana shu plan 2 ni bajaradigan hamkorni tanlab olsangiz va unga plan 2 ni bajarishda yordam berib va uni komandasida plan 1 ni bajaradigan 4 ta hamkor bor har birida, unga yordam bersangiz tamam. Siz GM siz. Endi GM ni nimalarni qo'lga kiritishini yozib o'tirmayman, uni siz shundoq ham bilasiz. Уже понятно, да? Ana endi men sizga ajoyib bir mamlakangi sxema ko'rsataman. Qarang. Agarda siz plan 3 ni tanlagan bo'lsangiz, ya'ni siz GM bo'lmoqchi bo'lsangiz, plan 3 degani bu GM degani, Grand Master degani. Demek sizga nima kerak ekan do'stlar? Sizga kerak ekan 4 ta hamkoringizni tanlab olish, ya'ni qarang, tanlab oling, undan borib so'rab o'tirmang. Bo'lasanmi master? Yo, bo'lmaysanmi? Ke, bo'l. Men senga yordam beraman. Yo'q. Sen bo'lasan, men senga yordam beraman, seni qo'lingdan keladi. Chunki liderlar do'stlar hamkori uchun, uni foydasi uchun qaror qabul qiladi. Hamkordan so'rab o'tirmaydi. U uchun qaror qabul qiladi va bunga uni bajarishda yordam beradi. Tushundingiz-a? Ya'ni 4 ta mana 1-chi, 2-chi va 3-chi va 4-chi hamkoringizga plan 2 ni bajarishiga unga plan berasiz va unga yordam berasiz. Va u shtobi
Mana şu oktyabr ayında şu aktadan faydalansın da ve plan 2'ni bacarsın. Şimdi elbette bu plan 2'ni bacarmakçı bu genini her biri de 4 tane var. Lider yani plan 1'ni bacarmakçı bu lider emas S2. S2 yani kışki tatilge barışını hoqlaydigan her biri de demek 4 tane nimasi bor? Hamkori bor. Demek plan 2'ni bacarmakçı bu genel adam bu kim idi bu bizim misalımızda? Kim idi bu? Bu master. Sağ olun. Bu master dostlar. Karayın. Plan 2 bu master bu mahçı bulgen adam. Demek onun komandası da plan 1'ni bacarmakçı bulgen. Yani liderler, liderleri bor her biri de. Utanla bulgen. Demek siz turta hamkorizge master buluşge oradan berasız. Ve bu master buluşları için onlar turta hamkorun tanla oladı lider buluşge. Tamam. O şende etibar verin. Mana bu lider bo'lmoqchi bo'lganlarning har birida unda 4 ta nima bor? Tog'ga bormoqchi bo'lgan hamkori bor har birida. Har birida tog'ga bormoqchi bo'lgan hamkori bor. Tamam do'stlar, bu oy liderlar va masterlar ochilishiga ajoyib imkoniyat oyi do'stlar. Mana bu planni hozir o'zingizga yozib oling, chizib oling va hoziroq bugun qaror qabul qiling. O'sha hamkoringizni o'rniga. Ya'ni mana bu liderlar qaror qabul qilish kerak. O'zini 4 ta hamkoriga toqqa oboradigan masterlar qaror qabul qilish kerak. O'zini 4 ta liderni o'rniga grand master bo'lmoqchi bo'lganlar esa o'zini 4 ta master bo'ladigan hamkorni o'rniga qaror qabul qilish kerak. Mana shunday ishlang. Ana endi ajoyib sizga xush xabar do'stlar. Bu xush xabarni men avval e'lon qilgan edim. Bu qanday xush xabar? Kimki 10-oktyabrga qadar joyini aktivatsiya qilib qo'yib ulgurgan bo'lsa, bu hamkorlar, ya'ni joyini aktivatsiya degan 50 PV mana. 50 PVga aktivatsiya qilgan bo'lsa, bu hamkorlar L10'ni ya'ni shaxsiy hajmni, ana bor-ku har bittasi shaxsiy hajm bor-ku, kimda mana lider bo'lmoqchi bo'lganda 500, master bo'lmoq Dubayni bajarmoqchi bo'lgan liderlarga misol 1000 deyilgan, to'g'rimi? Yoki lider bo'lish kerak 500, S2 bo'lish kerak bo'lganlarga 300, kimgadir 200, to'g'rimi? Ana shularni hammasiga shaxsiy hajmni yarmini bajarsa bo'ldi, ya'ni 50%ini bajarsa bo'ldi. Tushundingizmi? Kim 1000 bajarish kerak bo'lsa 500 bajaradi, kim 500 bajarish kerak bo'lsa 250 bajaradi, kim 300 bajarish kerak bo'lsa 150, kim 200 bajarish kerak bo'lsa 100 bajarsa tamam. Ya'ni ularga yengillik, 50%ga yengillik. Ajoyibmi do'stlar? Всё. Mana bu edi men sizga tushuntirmoqchi bo'lgan hozir mana shu qisqa vaqt ichida nima deydi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shu edi do'stlar. Ana endi hozir men sizga yozib bergan, chizib bergan planni qo'lingizga mahkam olingda ikkita vazifa sizga. Har biringizga. Iltimos yozib oling vazifani. Birinchi vazifa: kim qaysi planni bajarmoqchi? Agar 3-chi plan bo'lsa, demak sizga master bajaradigan 4 ta hamkoringizni tanlab oling. Agar kim plan 2 ni, ya'ni master bo'lmoqchi bo'lsa, 4 ta liderizni tanlab oling. Kim plan 1 ni bajarmoqchi, ya'ni lider bo'lmoqchi bo'lsa, 4 ta S2ni tanlab oling hoziroq. Undan so'rab o'tirmang, bo'lasanmi, bo'lmaysanmi deb. Tanlang, bo'ldi. U uchun qaror qabul qiling. Bu birinchi vazifa. İkinci vazifa, ertaga siz bilan mana shu vaqtda, ya'ni Toshkent vaqti bilan soat 8 da kechki payt ko'rishamiz. Bu rabochi, ya'ni chistiy takoy nima deydi, biznesga qaratilgan, ya'ni biznesingizni texnika sizga berishga qaratilgan uchrashuv bo'ladi. Qisqa uchrashuv bo'ladi, 40 minutlik uchrashuv bo'ladi. Unda bor yo'q ikkitagina spiker qatnashadi. U yerda men bo'laman va liderlarimizdan biri bo'ladi. Mana shu uchrashuvda ertaga albatta qatnashing,
Toshkent vaqti bilan kechqurun soat 8:00 da. Kelishdik do'stlar. Mana sizga ikkita vazifa, mana sizga aksiya do'stlar, mana sizga instrument, mana sizga planlar. Ana endi prosta-naprosta bugun o'zingizni qaysi planda ekaningizni va hamkoringizni qaysi plan bajarishini haqida bosh qotiring. Ertaga esa uchrashuvimizda maksimum qatnashib komandangiz bilan bo'ling. Barchangizga Tailanddan yana bir bor issiqqina salom. Barchangizni xudo xolasa ko'rishguncha, xudo xolasa sizlar bilan Dubay sayohatida, tog'da bo'ladigan ta'tilda mazza qilib birgalikda dam olamiz, birgalikda sayohat qilamiz deb niyat qilaman, duo qilaman. Barchangizga xayrli tun do'stlar. Paka-paka, ertagacha. Paka. Paka.